Yo'l transport qoidalariga amal qilmaslik oqibatlari haqida ommaviy axborot vositalarida bong urilsa-da, ammo ayrim shaxslarning bunga ko'r-ko'rona parda ortidan qarayotganini bir so'z bilan izohlab bo'lmaydi. Navbatdagi lavhada ham Farg'onada sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisasi haqida so'z yuritiladi. Rul boshqaruvida bo'lgan shaxs hushyorlikni yo'qotish oqibatida 24 yoshli yigitning umriga zomin bo'ldi. Avtomobil yo'llarida muntazam ravishda olib borilayotgan profilaktik va targ'ibot ishlariga qaramasdan hamon avtoavariyalar sodir bo'layotgani achinarli. Xususan, kuni kecha Farg'ona viloyatining Bog'dod tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ham rol boshqaruvchisining harakatdan chalg'ishi sabab ayanchli oqibatga olib keldi. Gap shundaki, tungi vaqtda tumanning Qoravultepa mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan 48891 Xo'jaqishloq Hamzabod avtomobil yo'lining 3-kilometrida Nexia rusumli avtomobilni boshqarib ketayotgan haydovchi boshqaruvni yo'qotishi natijasida simyog'ochga borib urilgan. Tasvirlardan esa holat qanchalar achinarli bo'lganini anglash qiyin emas. Voqea natijasida avtomobil yo'lovchisi voqea joyida vafot etdi. Haydovchi olgan tan jarohati natijasida tuman markaziy shifoxonasiga yotqiziladi. Rol boshqaruvida biroz e'tiborsizlik qilib, yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik endigina 24 yoshni qarshilagan navqiron yigitni oramizdan olib ketdi. Aslida bu tasvirlar kimningdir dilini xira qilish uchun emas, aksincha, ushbu holatga o'xshash jarayonlar sizning ishtirokingizda ham sodir etilmasligi va harakatda hamisha hushyor bo'lishingiz uchun ogohlik ishorasi xolos. Muhammad Siddiq Usmonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan.